3 viloyati hududlariga kirish va chiqish harakatlari cheklandi mazkur tadbir aholining sanitariya epidemiologik osoyishtaligi va xavfsizligini ta'minlash fuqarolarning hayoti va sog'lig'ini himoya qilish hamda koronavirus infeksiyasining hudud bo'ylab tarqalishi oldini olish maqsadida amalga oshirilmoqda biz andijon farg'ona va namangan viloyatlarini bog'lab turuvchi chegara postlarida bo'ldik andijon va and farg'ona viloyatlarini bog'lab turuvchi chegara hududi bo'ston va yozyovon tumanlari kirish qismida yo'l patrul xizmati va sanitariya postlari tashkil qilingan har ikki viloyat yo'lovchilari uchun qatnov to'xtatildi viloyatlar o'rtasida yuk transport vositalariga ruxsat toshkent shahar toshkent viloyatlariga ruxsat viloyatni fuqarolarni o'zini viloyatiga vlay, qaytaryapmiz andijon Ancağın... bizni farg'ona viloyatini fuqarolarini avtomashinasi bilan qaytardi biz andijonni fuqarolarini o'zini andijonni andijon viloyatiga qaytaryapmiz demak farg'ona viloyati yo'lovchilar uchun bekilibdi farg'ona viloyati andijonni fuqarolar yo'lovchilari transport vositalari uchun bekildi yuk transport vositalari ruxsat toshkent shahar toshkent viloyati fuqarolariga transport vositalariga yo'l ochiq chiqib ketib olish uchun bu yerda fuqarolarga tushuntirish ishlarini olib boryapmiz dezinfeksiya ishlarini olib boryapmiz. hozirgi mana andijon viloyati va farg'ona viloyatidi o'rtasida joylashgan 44 to'rtinchi postimizda zamonaviy talablarga javob beradigan <Gülüşmeler> teplavizorlar bilan tashkillashtirilgan sanitariya posti tashkil qilganmiz ushbu joydan o'tayotgan barcha transport vositalari va aholi kuchli nazoratdan o'tkazilyapti andijon va namangan viloyatlarini bog'lab turuvchi baliqchi va Norun tumanlari chegarasida ham sanitar va yo'l patrul xizmati posti ishlab turibdi har ikki viloyatga o'tish cheklovga olingan kasallikni oldini olish maqsadida dezinfeksiya ishlarini amalga oshiryapmiz nol nol olti foizli bez modda bilan foydalanyapmiz zararszlantiryapmiz har <laughs> bir o'tgan mashinani zararszlantirib o'tkazyapmiz